Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa, bugun boshlagan ishimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sirdaryo viloyati Yangiyo'l shahrida. Xudo xohlasa, bu somsa tandirlarimizga 200 tagacha somsa ketadi. Ikkalasi ham bir xil размер da. Uchi 20 joyga tushgan, buyog'i 1.60. Черновой holati. Gazlari orqasidan kirgan. Qizirish jarayonida tandirlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. 12 ta viloyatga borib, bemalol aytgan paytingiz chiroyli qilib qilib berib kelamiz. U черновой holati. Xudo xohlasa, kafellarini ham o'zimiz bosib beramiz, qurigandan keyin. Nam holatiga bosib bo'lmaydi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 95lik 532 50 50 nomerdamiz. Telegram, Instagram, YouTube hammasida kanallarimiz bor. O'tib, obuna bo'lib, bemalol murojaat qilaveringlar. Xizmatingizda tandirchi bola.